jonli efir yondirib yuboryapti. Qanaqa bo'lyapti mana? Yetib turganingizdan beri. Zo'r bo'lyapti. Bunaqa qiziq bo'ladi deb o'ylamagandim. Haqiqatan zo'r bo'lyapti. Jonli efir albatta zo'r chiqar ekan. Haqiqatan ko'p eshitgandim bu aktyor orqali. Uydagilar televizor ko'rishadi baribir. Hozir ko'rib, sovg'alarni ko'rib, yana bir marta amin bo'ldim. Haqiqatan ham berishar ekan deb. Zo'r. Bu xalq uchun ham televizor ko'rib, ham ishtirok etib, sovg'a yutib olish zo'r narsa. Kim qatnashyapti yaqinlaringizdan? Ha, uydagilar, qaynsinglimlar, uydagilar o'tirib, shu uyda o'tirishganlar qatnashyapti. Omad tilayman, bizlar yutaylik. Hayajonli lahzalarga boy jonli efirda yana bir telefon egasi aniqlandi. Shu kunga qadar biz Milliy dam aksiyasida 10 ta sovg'ani 10 nafar ayollarga topshirgan edik va nihoyat bugun ilk erkak ishtirokchi g'olib bo'ldilar. Ular qayerdan ekanligini hozir bilib olamiz. Ozgina shoshmaymiz. Qaysi viloyatda? Telefon topshirib Tushunmayaptilar, jonli efirda ekanliklarini tushunmayaptilar. Andijon shahridanmi? Andijon, kecha ham andijonliklar yutgan edi. Andijonliklar faol. Zo'r gap yo'q, sovg'amizni ertaga qo'lingizga olasiz. Men milliydaman, bugun ham milliydaman, doim milliydaman. Chunki Milliy kanal eng zo'r kanal.